Xudo xohlasa sizga ko'p ziraklar olib beraman, ona. Odil Ahmedov yoshligidagi voqeani esladi. Odil Ahmedovning Orzuning shonli yo'li nomli kitobidagi bir voqeani taqdim etamiz. Kechki ovqatdan so'ng yotoqxonaga qaytayotgan guruhimizdagi bir bola qo'lda bir juft butsin menga ko'rsatib so'radi. Odil, kelgan bo'lsa ham zo'r butsa olasanmi? Yangisi 25 ming so'm turadi. Bunisini 5 mingga berib yuborar ekan. Butsin qo'limga oldim. Buma, bus buton, pishiq. Havasdan ko'zlarim yonib ketdi. U yoq bu yog'ini aylantirib ko'rdim. Kiyib ko'rsam bo'larmikan? Mayli. Yo'l chetidagi o'rindiqqa o'tirib shoshganimcha butsini kiyib ko'rdim. Lop loyiq, xuddi o'zimga tikilgandek. Oshna, shuni men olmoqchiman. Uydagilar bilan gaplashib ko'ray, maylimi? Gaplashib ko'r. Butsini yechib istar istamay qaytardim. Kun kech bo'lgan, uydagilar bilan gaplashishni ertaga qoldirdim. Ertasi kuni yana qo'yliqqa oshiqdim. Telegrafdan uydagilar bilan bog'landim. Dadam bilan gaplashib bo'lib onamni chaqirib qo'yishlarini so'radim. Hol-ahvol so'rovidan keyin ko'nglimdagini asta tilimga chiqardim. Ona, internetga butsa olib kelishgan ekan. Kelgan, lekin pishiq, kiysa bo'ladi. Arzonga beraman deyapti. Kiyib ko'rsam mos tushdi. Nima deysiz, olaveraymi? Olaver o'g'lim, biz ham dadanglar bilan seni ko'rgani bormoqchi edik. Juda xursand bo'lib ketdim. Qachon kelasizlar, ona? Negadir sabrsizlandim. Tezroq kelsa, darrov butsalarni qo'lga kirsam, xuddi birov ilib ketayotgandek. Dadang bilan maslahat qilib boramiz-da, o'g'lim. Xo'p. Internetga ko'nglim to'lib qaytdim. Bo'lsa, sotadigan bolaga aytdim. Birovga sotmaslikni tayinlab qo'ydim. U rozi bo'ldi. Haftaning oxirida uydagilar, dadam, onam va akam kelishdi. Onam menga pul uzatarkanlar, to'yqus ularning quloqlariga ko'zim tushdi. Onamning ziraklari yo'q edi. Hayron bo'ldim. Ziraklarsiz ko'chaga, to'y hashamlar, biror nozikroq joyga bormasdilar. Ona, ziragingiz qani? Ziragingiz sotdik, o'g'lim. Sen ham kam ko'slaring ko'payib ketdi, dedilar onam. G'alati ahvolga tushdim. Pulni olishni, olishmaslikni bilmay qoldim. O'zimdan o'zim uyalardim ham. Ma o'g'lim, olmaysanmi pulni? Onamning ovozi bu g'alati ahvolimdan qutqardi. Jur'atim yetib yetmay pulni oldim. Bundan bir necha soniyalar avval pulni olaman-u, ana bolaning qo'liga tutqazaman degan o'yda edim. Endi esa o'rnimdan bo'shashib o'tirardim. Xudo xolisa sizga ko'plab ziraklar olib beraman, ona. Ovozim chiqdimi yo'qmi bilmadim. Onamning jilmayganlarini ko'rib gapim yetib borganini tushundim. Butsini qaytarib bergan va pulni olib onamdan iltimos qilgan kelardi. Adashman. O'sha ziragingiz yaxshi edi, lekin tilimni nimadir bog'lagan edi. Uyatmi, xijolatparastlikmi bilmayman, eslolmayman. Uydagilar ko'p turishmadi. Namanganga yetib olishimiz kerak deb men bilan xayrlashdi. Ularni internet darvozasigacha kuzatib chiqdim. Tuni bilan uyqu kelmadi, faqat yig'lardim. Bitta eski butsini deb onam yaxshi ko'rgan ziraklarini sotdilar. Olaman deb turib olmaganda sotmas edilar. Uni endi qanday qaytaraman? Qaytara olamanmi? Odil Ahmedov Orzuning shonli yo'li nomli kitobidan.